Zilzila, yong'in kabi favqulodda holatlardan eng yaxshi himoya bu amaliy ko'nikmalarga ega bo'lishdir. Mashqlardagi yuqori ko'rsatkich jarayonlar uchun shayligiga ishonch hosil qiladi. Ana shunday tayyorgarlikni ta'minlash maqsadida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati elektr tarmoqlari boshqarmasiga qarashli Qora Qiyasoy nim stansiyasida maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Olmaliq shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi, Olmaliq kon-metallurgiya kombinati fuqaro muhofazasi otryadi sanitar gruppasi ko'magida o'tkazilgan o'quv mashg'ulotida yong'inlarni bartaraf qilish va qutqaruv jarayonlari olib borildi. Unda nim stansiyaning fuqaro muhofazasi tuzilmalari shaxsiy tarkibi ishtirok etdi. Qatnashchilarning favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishdagi bilim va ko'nikmalari tekshirilib, ishchilarni vayrona o'chog'idan evakuatsiya qilish va qutqaruv ishlaridagi amaliy tajribalari sinovdan o'tkazildi. Mashg'ulot afsonasiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi hududida 7 balli zilzila yuz beradi. Oqibatda elektr tarmoqlari boshqarmasining Qora Qiyasoy nim stansiyasida tom ustunlari qulashi tufayli elektr qurilmalari zararlanadi va yog' xo'jaligi binosida yong'in kelib chiqadi. Navbatchi elektromontyor tomonidan dispetcherga xabar berilib, mas'ul bo'linma, otryad, tuzilma va xizmatlar ogohlantiriladi. Favqulodda holatdan keyingi voqea joyi o'rganilgach, razvedka guruhi tomonidan jabrlanganlar aniqlanib, yong'in bartaraf etildi. Qutqaruv va yong'in o'chirish avtotransportlari voqea joyida o'z vazifasini bajarib, fuqaro muhofazasi otryadi qutqaruvchilari tomonidan jabrlanganlarga ilk ko'mak ko'rsatildi. Bu vaziyat 24 dasturi edi. Bizdan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.